Бойдокчулук ham janga тийди, үйлөнбөсө ham болот. О, укам, кандай, жакшыбы? Жакшы, шүгүр, ака. Качан үйлөнөсүз? Я, айтпаган, сен эле калдың. Кыз болсо үйлөнөм, ука. Ташыргыстан кыздардын башыга тиет го. Даяр туруң, азыр кыздарга алып барабыз. Ука, ама ошол кыздарым мага жакпай турган болсо, ука, шап шармандан чыгарып кетирип карап баса берем, түшүндүңбү? A few moments later. Укам, ушу кызбы? Ооба. Омин, ушу кыз менен бактылуу болуп кетейин, а, ука? Бактылуу болуп. Үйлөнүп кетейин. Кандайсың, чоң кыз, жакшысыңбы? Жакшы, кандайсыз? Жакшы. Атың ким? Сезимай. Сезимай, Арыстан болот атың. Кубанычтамын. Сезим, айтсаңыз, сыр болбосо, канча жаштасыз? 18 жаштамын. А сиз канча жаштасыз? 2001 менен окуп, азыркы учурда 25 жаштамын. 25? А, 25 жаштамын, карындашым. Азыр магазинге барып келейин, ака. 2 hours later. Жок, өткөр муну, магазинге кетип калайын деп шарт этип кетти, менин алдыма келгин. Не болду, ака, мактап түштүбү? Жок, болбой калды, ука. Мунуңа пай берди. Көрүнүшү эле 2 миллионмун деп турат го, ука, калыңыдан эле, как будто бир жери алтындан топ атылды. Бирок, ака, сиз ham карыдыңыз да, ака. Ты чё, ука, 40тагы жигит кыз алат, 40тагы кызды ким алат дейт. Сен мени оскорбление кылбагын, ука, майлыбы? Бу турушта сизди эрге бериш керек. Мына вазелинди көрдүңбү? Мен аптекага алып келейин. Беркен, эне жубай.